Bugün 4-fevral. Fevral endi boshlanganiga qaramasdan, ya'ni yangi yildan beri bor yo'g'i birayotganiga qaramasdan 7 ta kitob o'qishga ulgurupman. Bilmadim qanday qilib. Bularning asosi klassika. Bugungi videoda aynan shu o'qigan kitoblar haqida gaplashamiz. Assalomu alaykum hammaga. Mening ismim Makin, Makin Nursaidova. Video blogimga xush kelibsiz. Yana qayta videolarimni ko'rayotgan bo'lsangiz xursandman. Bugungi videoda aynan bir oy ichida o'qib tugatgan kitoblar haqida gaplashamiz. Bilmadim, shu oy nima bo'ldi, nima qo'ydi, balki anomal sovuq ta'sir qildimi. Odatda o'zi qish payti qanaqadir motivatsiyaga deymizmi, to'lib ketamanmi yoki bir ilhom parilari keladimi. Lekin juda bir produktiv bo'lib qolar ekanman. Buni 3 yillik bir e'tibor berishlarim natijasida ko'rdim. O'qigan kitoblarim asosan klassika. Buni ham sababim bilmadim nimaga. Birma-bir tanishtiraman, lekin klassika masadan boshlay qolamiz. Bu Psychology of Money. Bu kitob to'g'risi, bilasizlar, men subyektiv fikrimni gapiraman. Bu kitob to'g'risini aytadigan bo'lsam, uncha yoqmadi. Ya'ni juda bir katta kutuv qo'yib yuborganim o'zim aybim bo'ldi. Aynan shu kutublar kutuvlarimga javob bera olmadi. Kitobni ichida esimda qolgan va e'tiborimni tortgan bittagina o'sha fragmentni keltiraman. Ya'ni ketishadiki, lotereyalarni asosan kambag'al insonlar o'ynaydi va o'rtacha yiliga 400 dollardan ko'proq pul sarflaydi. Va ularga agar zudlik bilan 400 dollar pul kerak bo'lib qolsa, hech qachon topisha olmaydi, chunki sabab ularni moliyaviy yostiqchasi bo'lmaydi. Va bu narsaga kambag'al odamlar shunaqa javob berishadiki, "Da, to'g'ri, biz shuncha pul ishlatamiz lotereyaga, sababi sizlarda yo'q narsaga erishish istaymiz. Bu sifatli ta'lim, yoki sifatli sog'liqni saqlash, bunga strahovka kiradi, davolanish kiradi va hokazo. Sifatli yashash tarzi degan bo'ladi. Aynan shu narsaga birdaniga erishib qolarmikanmiz degan bir umid bilan, kutuv bilan biz lotereya o'ynaymiz deb javob berishadi. Umuman, mana shu fragment juda bir esimda qoldi. Mana belgilab ham qo'ygan ekanman aynan shu joylarini. Top, lekin aynan pulni psixologiyasi haqida emas deya olaman. Bu kitobni yanvar oyida Twitterdagi Book Club'da oy kitobi deb atagandik va o'qigandik. O'sha Twitterga kirib Book Club'ni bossangiz, aynan iqtisodchilar tomonidan aytilgan gaplar, iqtisodchilarni review'lari, ya'ni ovozli taqrizlari, o'zbek iqtisodchilarining ovozli taqrizlarini bemalol eshita olasiz va ular menga nisbatan kitobni sizga yaxshi yetkazib bera olishadi, sababi ular iqtisodchi. Keyingi kitob The Fairest of All. Ana shu kitob, bu kitob umuman Disney qahramonlarini, yomon qahramonlarini nima uchun yomon bo'lib qolgani haqida prequellar yozadi. Men o'qib chiqqanim Oppog'oy va yetti gnomdagi o'gay ona haqida. Aynan o'sha o'gay onaga yozilgan prequel nima uchun yomon bo'lib qolgani kitob unchalik katta emas. Hozir betini aytaman. 249 bet kitob. Buni o'tirsangiz maksimum 3-4 soatda o'qiysiz, sababi shriftlari juda katta va so'zlari juda oddiy. 3-4 soatda bemalol o'qiy olasiz. Kitob ichida ozgina gapiradigan bo'lsam, shu o'gay onani onasi farzandini tug'ishi bilan olamdan o'tgan bo'ladi va otasi uni qattiq yomon ko'rgan bo'ladi. Yoshligidan nafratda bo'lgan bo'ladi qiziga nisbatan va qizi enaga qo'lda katta bo'lgan bo'ladi. Uni keyinchalik qirol sevib qoladi va qolgan joylari siz va menga tanish bo'lgan hikoya, lekin aynan nima uchun yomon bo'lib qolgani haqida aynan shu kitobda bor. Qiziqtsa ham bo'ladi yoki qiziqmasa ham bo'ladi. Bu ham qanaqadir yoshga aloqador bo'lsa kerak. To'g'risi, men yoshimga ozgina kitob yoshli qildi. Shu sabab Goodreads'da 3 qo'ydim. Keyingisi aynan shu yil gestaltimni yopib Atlantda o'qishga qaror qilganman. Bu 3 ta kitobdan tashkil topgan, umuman bitta 3 ta qism, ya'ni bitta kitobda si ham bor, u juda qalin, o'qishni oqlay bo'lgan sababli qismlar 3ga bo'lingan, 3ta kitobini sotib olganman mana. Va shuni birinchi qismini o'qib chiqdim. Shunaqa qiziq voqea bo'ldi. Ham Kindle'da o'qidim, ham kitobda o'qidim va ikkalasining tarjimasi ikki xilligini guvohi bo'ldim. Menga ko'proq Kindle'dagi tarjima yoqdi. Bu kitob Ayn Rand'da
eng asosiy va eng mashhur kitoblardan biri hisoblanadi. Atlant yelka qoqqanda, buni o'zbek tiliga birinchi qismini tarjima qilishgan, lekin tarjima halicha chiqqani yo'q. Eldor Asanov tarjima qilganlar deb aytishadi. Asaxiyda chiqishi kerak edi, lekin nima sababdan chiqmaganidan xabarim yo'q. Kitob haqida ozgina aytadigan bo'lsak, umuman частный, ya'ni shaxsiy temir yo'llari haqida va uning vitse prezidenti Degni Taggart va Metalchi Riardin haqida ularga davlat qanchalik qarshilik ko'rsatishi va shaxsiy biznesni yurg'izish ozgina qiyinligi davlatni sun'iy tarzda ularni rivojlanishiga to'sqinlik qilishi har xil nimalarni ko'rishimiz mumkin shu to'sqinliklarini bu yoqda obyektivizm juda bir kuchli yozilgan umuman ba'zi falsafalari qiziq misol uchun aytadigan bo'lsam shu adabiyotda davlat o'z qaramog'iga olishi kerak va kitoblar ma'lum bir tirajda chiqishi kerak deydi va yana bir joyda esa yaxshi va yomon tushunchasi yo'q. Misol uchun bitta odam yaxshi deyotgan narsa u aslida yaxshi bo'lmasligi mumkin yoki yana bir joyda Degni Taggartni o'zini akasi aytadiki, akasi yo'kasi brat deyilgan u yoqda. Akasi yo'kasi aytadiki, bu dunyodagi odamlar faqat materialist bo'lib ketgan, materializmdan gapirishadi. Ya'ni material narsalar ular uchun qiziq, insonning ichki ma'naviyati hech kimga qiziqmas va men bu narsadan charchadim deydi. Ana shular haqida bu kitob gapiradi. Hozir ikkinchi qismini o'qishni boshladim. Keyingi kitoblar bu shunaqa qiziq bo'ldi. Shu haftani ichida remark ikkita kitobini o'qib chiqdim. Avvaliga Жизнь взаймен oldim. Bilan allaqachon sotib olgandim. Avvalgi videoda aytib o'tganimdek va shunchaki 25 soat ichida adashmasam bir kunda o'qib chiqdim. Chunki kitob yetarlicha 380 3 bet ekan, lekin o'qilishi juda ham oson, dialoglari juda ham ko'p. Remark shunaqa javob yozuvchiki, kitobni ichida qanaqadir umid bo'ladi. Ya'ni siz nimadirga umid qilasiz, bosh qahramon tirik qolishiga, bosh qahramon o'lmasligiga, yoki qanchalik xunuk bo'lmasin, bosh qahramon qaysi joyda o'lar ekan deb o'ylaysiz, chunki Remarkning asarlari tuberkulyoz va urushga yo'g'rilgan. Bu kitobda Lilian ismli qahramon, aynan Fransiyada yashaydigan metis qahramon, qiz haqida, bu qiz urushda ocharchilik tufayli tuberkulyoz kasalligiga chalingan va Alp tog'laridagi sanatoriyada yashashga mahkum bo'lgan. Kunlardan bir kun Hoffmanning yaqin o'rtog'i, ya'ni Hoffman ham tuberkulyozga chalingan erkak, yaqin o'rtog'i urushda qatnashgan va konslagerdan qochgan o'rtog'i kelib qoladi va voqealar rivoji shundan boshlanib ketadi. Kitob juda chiroyli, kitob qanchalik hayotda omonat ekanligimiz haqida gapiradi. Asosiy ma'nosi shundan, har birimiz dunyoda bir qarzga yashayotgan odammiz. Qachon bu dunyodan olamdan o'tishimiz, qancha yashashimiz, ertaga o'lamizmi, yo'qmi yoki 100 yilmi? Bu savolga hech kim javob bera olmasligi haqida. Umuman kutilmaganda kimdir o'lib qolishi-yu, o'lish mumkin deb o'ylagan odamimiz esa aksincha ancha uzoq muddat yashashi ham mumkinligi haqida. Kitob juda ham ajoyib. Remark. Ana buni tugatganimdan keyin o'sha kun o'zida Remark boshqa kitobini o'qigim keldi. Baxtimga Remark'da yana boshqa kitoblari ham bor edi, men o'qimagan. Bu Iskra жизни. Iskra жизни Remark Shvetsiyaga qochgandan keyin uni oilasini ssilka qilib jo'natib yuborishadi konslageriga va uni opasi, singlisi, sestra, sista deyilgan hamma joyda, to'g'risi yiliga qaramaganman, osib o'ldirishadi konslagerda va u o'ladi. Aynan o'sha ayolga atalgan kitob bu. Bu kitobni boshqa konslager haqidagi kitoblardan farqi nimada? Eng birinchisi yevreylar emas, bosh qahramon balki nemislar. Ya'ni siyosatchi nemislar haqida 10 yil, 10 yildan ortiq muddatda konslagerda kun kechirayotgan, kundan kunga so'lib qurib borayotgan va tirik murdaga aylangan nemis siyosatchilar, antisemit, demokratlar haqida kitob juda ham qiziq. Haqiqatdan qiziq. Ayniqsa bosh qahramon 509 raqam deb chaqiriladi. Ancha joygacha uni ismini bila olmaysiz ham. 509, 509. Inson hayoti shunchaki raqamlarda ekanligini his qilish juda ham og'ir. Ularni bir piyola suvga zorligini shundan ko'rishimiz mumkinki, Ikkinchi jahon urushida nafaqat boshqa millat vakillari, balki nemislarni o'zi ham aziyat chekkan, boshqalardan kam bo'lmagan tarzda, ya'ni SS-chilarni hisobga olmaganingizda, o'zlarini xalqi, ayniqsa siyosatchilar, boya aytganimdek 10 yillab konslagerda o'tirish, o'zi bilamizki, konslagerlar
41 yıldan başlayıp umuman keng tarqalishi boshlagan 37-38 yıllardan aynan siyosatchilar qamalgan bo'lsa 10 yillik muddatdagi qahramonlar ya'ni bular veteranlar deb aytadi 35 yil qamalganlar. Bu shunchaki dahshat. Yana qolgan ikkita kitob elektron tarzda o'qilgan bittasi. Bittasi esa kitob tarzida o'qilgan. Boshqa uyda bo'lgan sababli topolmadim. Ular haqida keyingi videolarda kitobni o'zini topganimda ko'rsataman. O'qigan kitoblarim hozircha shulardan iborat. Siz qaysi kitoblarni o'qishga ulgurdingiz? Umuman o'qigan kitoblarim bilan tanishmisiz? Izohlarda yozib qoldiring. Umuman izoh qoldi yozishni unutmang. Shunda video topga chiqishga yordam bergan bo'lasiz. Videoni oxirigacha ko'rganingiz uchun rahmat. Siz bilan Mahin keyingi videoda ko'rishguncha.